Bog'zamon qahramon polvon chatinariga so'rayapsiz. Bo'ldi aka, xalaqit beravering. To'y boshqaring, iltimos qilingan chaqiravermaylik bu yerga. Ye. Harakat qilinglar do'stlar, qarama. Mahkam bu Doston polvon, mahkam bu oxirigacha. Doston polvon omon bo'lsin azizlar, Doston polvon. Bir giram 200 ming so'm to'lim berasizlar Doston polvon. Hayda, ot. Islanzadan Sabir akamizning yangi otlari bilan Shah mamlatlari bilan tashadi. Qozog'istondan kelgan yangi ot Islanza Sabir akamizning yangi shahi bilan Doston polvon gilam 200 ming so'mga tashadi. Tashanglar o'sha yerga. Tashanglar gilam 200 ming so'mdan.